Toshkent shahar prokurori tomonidan Yakkasaroy tumanida ommaviy qabul tashkil etilib, 324 nafar ayollar daftarida ro'yxatda turgan fuqarolarning muammo va takliflari o'rganildi. Ularga ijobiy yechim topish bo'yicha sezilarli ishlar qilindi. Ochiq va samimiy muloqotlar davomida Yakkasaroy tumanidagi 900 nafar ayollar daftarida ro'yxatda turgan fuqarolarga bir martalik 1 milliondan ortiq mablag' yordam tariqasida topshirildi. Shuningdek, tuman tibbiyot birlashmasi tomonidan 15 turdagi tor doira mutaxassislari ishtirok etib, ultratovushlik tekshirish, oftalmologik va rentgenologik sayyor tibbiy ko'riklar o'tkazildi. Ko'rik davomida davolanishga muhtoj 5 nafar ayollarga shifoxona va sanatoriylarga ordenlar hamda putyovkalar, maxsus oyoq kiyim uchun sertifikat Yani 2 nafariga esa hassa hamda 3 nafariga nogironlik aravachalar topshirildi. Mana bugun biz tibbiyot birlashmasi orqali uyushtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tyapmiz. Rahmat hammalariga. Ochirta turmadi, solihlarimiz ko'rsatib, hammasini tekshiruvlardan o'tdik. Bundan tashqari 23 nafar ayollarga 120 turdagi dori-darmonlar tarqatildi. To'g'ri va ratsional ovqatlanishga qaratilgan ko'rgazmali prezentatsiyalar o'tkazildi. Shu bilan birga mehnat yarmarkasi tashkil etilib, 29 ta korxona va tashkilotlar 420 ta bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etib, ayollar daftarida mavjud bo'lgan 5 nafar xotin-qizlar ishga joylashtirilib, 15 nafariga kasbga qayta tayyorlash markaziga o'qishga yo'llanmalar berildi. Shuningdek, ularning bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari 57 nafar ayollarga muammolari yuzasidan huquqiy maslahatlar berilib, tushuntirish ishlari olib borildi.